Xudo xolasa aka ertalabda chiroyli katta partiyamizni qo'yib beramiz. Videoni oxirigacha kuzatishsin. Bugun hamma qo'chqorlardan bor. Qo'chqor sog'liq asarti ko'p aka Xudo xolasa. Gap yo'q. Xudo xolasa bugunga o'sha noyob bo'lib turgan, kamyob bo'lib turgan sog'liqlardan olib kelib qo'yibsiz. Urg'ochilar zo'rlardan keldi aka. Toza hisobi. Sobjon, bularni necha puldan qo'yamiz uka? 3 million 500 ming so'mdan yengil. 3 million 500 mingdan. 35 millionga Samarqandgacha ketaveradi aka. Dastlabkasi ham besplat. Ha? Gol vaksinatsiya ham menda Alloh barakatini bersin. Sobjon, bularda sifat simpatlari zo'r uka. Narxini necha puldan qo'yamiz? 4 milliondan bir joyga. Hammasini olishadimi? Hammasini yoki o'sha ichidan 10 tani haydab olishadi. Endi hammasini olgan imkoniyat bo'lmasligi mumkin-da. Bo'ldi aka, labzingiz. Haydab olishga, optim narxi deylik xullas kalam. Optim narxi 4 million so'mdan mayli. Sizni labzingizni oldim. 100 mingdan yoqqan deb olishadi. Alloh barakatini bersin. Hurmatli obunachilar, Xudo xolasa bugun irg'ochi oladiganlarning kuni ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, qadrli qo'y qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Qadrli chorba ishqibozlari, hurmatli obunachilar, barchangizga juma tongi, juma kuni musulmonlar kuni muborak bo'lsin deya biz juma tongidagi birinchi video syomkamizni boshladik. Hurmatli obunachilar, biz o'sha Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha optimchilar, arzonchilar qishlog'i, Saroy qishlog'idagi Sohibjon ukamizni qo'yimlagan. Assalomu alaykum, Mahram aka. Assalomu alaykum. Charchamasdan obunachilarga ham salom. Xudo xolasa aka ertalabda chiroyli katta partiyamizni qo'yib beramiz. Videoni oxirigacha kuzatishsin. Bugun hamma qo'chqorlardan bor. Qo'chqor sog'liq asarti ko'p aka Xudo xolasa. Gap yo'q. Xudo xolasa bugunga o'sha noyob bo'lib turgan, kamyob bo'lib turgan sog'liqlardan olib kelib qo'yibsiz. Urg'ochilar zo'rlardan keldi aka. Toza hisobi. Kelajagi bor. Xudo xolasa kambag'alni boy qilur, botirni, qo'rqoqni botir qilur deydiganlardan keldi Xudo xolasa. Sohibjon. Birinchi partiyamiz soni nechta Sohibjon? 75 bosh. 75 bosh. Hammasi urg'och aka. Hazillashmang. Yo'q, mana hammasi urg'och. Urg'och oladigan kunda bugun. Gap yo'q, baraka toping. Hurmatli obunachilar, hammasi urg'och ekan. Akalar, ukalar, Xudo xolasa irg'och olib o'zidan ko'paytiraman degan obunachilar uchun bugun mana sizga irg'ochini zo'rlari, chiroylilari, haqiqiy kelajagiga borlari, sizni boy qiladiganlar. Hurmatli obunachilar, bir qator e'tibor beringlar. Qo'chqordan tetik bu qo'ylar. Har kuni qo'chqorlarda chiqaryapmiz. Sifati ham o'ta ideal. Badanni ko'ring aka, baliq bo'yi yotibdi bular. Haqiqiy suyagi yo'q bular. Hali go'shti o'zidan iborat deb o'ylaydi ko'rgan inson. Hurmatli obunachilar, haqiqiy zo'rlari, liderlari Sohibjon ukamizga bugun yetib kelibdi. Hammasi tik dumba, raketa dumba hurmatli obunachilar. Bular qo'chqor emas, hammasi irg'och. Qaranglar, qochishga, tug'ishga zo'r variantlari ekan. Sohibjon, bularni qanday topdingiz uka? Obunachilar uchun ishlayapmiz aka. Gap yo'q, baraka toping. Yosh oyligini necha oylikka beramiz? Yosh oylik aka 5-6 oylik atrofida. 5-6 oylik atrofida. Xudo xolasa sentyabr oyiga borib, oktyabr oyiga borib qo'chqorni qo'shib qo'ysa, avgust sentyabrga ham deyverasiz aka. Gap yo'q, baraka toping. Hurmatli obunachilar, mana avgust sentyabr oyiga borib qo'chqorni qo'shsangiz, Xudo xolasa bularni badani sentyabr oyiga niq to'lib, o'sha qochishga, tug'ishga tayyor bo'ladi. Qo'chqorni qo'shasiz, Xudo xolasa yangi yilga bolasini quchoqlaydigan. Bittadan quchoqlaydi, Xudo xolasa aka. Ichida egizakchi bo'lsa, Xudo berdi ana. Albatta, hurmatli obunachilar, peshonangizda bo'lsa, omadingiz bo'lsa, egizakchi chiqib qolsa, siz haqiqatdan omadli inson bo'lasiz. Hurmatli obunachilar, bularning sifat simbatiga bir qator e'tibor beringlar. Haqiqatdan har tomonlama idealniy sog'liqlar ekan. Sohibjon, bularni yerda manadagi nechiga beramiz uka? Bular mayda juda qo'zlar emas ekan. Yo'q aka. 70 plus minusga olishsan aka. 70 plus minusga har qislang bo'ladi hurmatli obunachilar. Telefon qilsa yanada metr solib, yana ham to'liqroq ma'lumotlar beriladi aka. Gap yo'q. Bu yerda soni ko'pligi uchun 70 plus minus bitta o'lchab ham beraveraman aka, muammosi yo'q. Bo'ldi, gap yo'q. Hurmatli obunachilar, ukamizning ishi shu. Bemalol erinmasdan bitta olmoqchimiz, ikkita olmoqchimiz aloqaga chiqib razmerini so'rasangiz, qaysi qo'y yoqqan bo'lsa, shuni screenshot qilib tashlang, shuni to'liq ma'lumotini, to'liq razmerini sizga taqdim qiladi. Yuragingiz jiz desa, ko'nglingizga ma'qul kelsa, ko'nglingizga o'tirsa, bemalol xarid qilsangiz bo'ladi hurmatli obunachilar. Xo'p, Sohibjon, bularni yeb ichlari sinovdan o'tdimi? Sinovdan o'tdi aka, Xudo xolasa. Yana sinovga beramizmi? Bir xatta garantiyasi bor. Yedishda sog'lik salomatligiga aka. Gap yo'q, baraka toping hurmatli obunachilar. Yedi ishchisiga sog'lik salomatligiga Xudo xolasa haligi yo'taliga, haligi shamollashiga kafolatlari bor, cho'log'iga, shunaqalarga. Xullas kalom, muammolari bartaraf qilingan, muammosi yo'q. Bemalol olg'iga chiqsang bo'ladi. Bir hafta yedi ishda sog'lik salomatligi. Jon Allohning hurmatli obunachilar, har videolarimizda aytyapmiz, aytish yodimizdan ko'tarilib qolyapti. Lekin shuni ham aytib o'tish joiz deb bildik. Sohibjon, bularning sifat simpatlari zo'r ekan. Narxini necha puldan qo'yamiz endi buni uka?
Aka xudo xolasa o'sha bizda bitta gap. 4 million 100 ming so'mdan tortish 4 million 100 ming so'mdan 75 tasini aka. Bir joyga ya? Bir joyga. Menga qarang, endi sog'lik kelib qolib turib, narxni zo'r qo'yapsiz, lekin Yo'q aka. laxtaga nima bor endi? O'zi arziydi. Yo'q, qo'zi 4,5 ham ko'taradi aka. Qo'zlaringiz zo'r bular, hammasi baliqqa o'xshab suzib yuribdi. Lekin 4,5 laxta, 4,1 emas, laxtagini olib tashlang, 4 milliondan menga qarang. 4 milliondan bir joyga. Hammasini olishadimi? Hammasini yoki o'sha ichidan 10 tani haydab olishadi. Endi hammasini olgan imkoniyat bo'lmasligi mumkin-da. Bo'ldi aka, labzingiz. Haydab olishga, optim narxi deylik xullas kalam. Optim narxi 4 million so'mdan mayli. Sizni labzingizni oldim. 4 million 100 mingdan yoqqan deb 100 mingdan. Alloh barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, 100 ming so'mdan pulasa yuragingiz jizdiganiga. İmkoniyatingiz bo'lsa hammasini oling. Yo'q, meni 30 taga imkoniyatim bor deydigansiz, 30 tasini haydab oling 4 million so'mdan. 10 ta haydab olsangiz ham 5 ta haydab olsangiz ham 5 tani haydab olsa ham optim narxida beraveradi. Haydab olishga hurmatli obunachilar, gapga e'tibor beringlar. Haydab olishga, tanlab olishga emas. Tanlab olishga 100 ming so'mdan plus minusi bo'ladi hurmatli obunachilar. Bemalol aloqaga chiqsalar bo'ladi. Bu qo'ylarni videoga olishimizdan maqsad Sohibjon nima-ku? Sotish. Sotish, ha? Sotish. Ha. Gap yo'q, baraka toping hurmatli obunachilar. Maqsad sotish. Bular sotiladi. Bemalol telefon qilib, savdosini qilib olsangiz bo'ladi hurmatli obunachilar. Xudo xolasa buni onlayn bozor deb qo'yishdi. To'liq ma'lumotini bilasiz. Sarig'idan so'raganlarga. Gap qo'yavermang. Buni badanni ko'ring. Obunachilar badani hali to'lmagan. Buni yana badani to'ladi. Hali bu ham juda kelganda. Sifati haqiqiy har tomonlama idealni sog'liq ekan hurmatli obunachilar. Orqa sohalariga, oyoqlariga, orqa sonlarini ko'rib turishiga ham e'tibor berib qo'yasizlar hurmatli obunachilar. Xudo xolasa biz qo'ldan kelganicha bekami ko'z qilib video qilishga harakat qilyapmiz. Yana qandaydir kamchiliklar qolgan bo'lsa WhatsApp, Telegram orqali ukamizdan olsalaring bo'ladi hurmatli obunachilar. Bemalol aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Dastlabkasini qayerga chiqarib beramiz Sohibjon? Aka 75 tasini tortgan odamga 12 ta viloyatga qilib beramiz. 50 tadan uyog'ini qilaylik. Bo'ldi. Qo'y qilaman degan ish qilib telefon qilsan aka, bir joyga xudo xolasa bir pechkani beramiz. 12 ta viloyatga dastlabkasini qilib beramiz. Yo'q, baraka toping hurmatli obunachilar, dastlabkasi 15 ta 20 ta olsangiz Samarqandgacha, 10 tagacha olsangiz Toshkentgacha, vodiy bo'ylab bittani ham yetkazib beriladi. Bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Hurmatli obunachilar, buni hammasini olish yoki yarmini olish majbur emas. Bitta olmoqchimisiz, bemalol aloqaga chiqavering. Bularda sotish bittalabmi, 10 talabmi farqi yo'q. Videoni o'tib o'rmasdan bittadan like bosib turasizlar. Narxi arzonlari, qo'chqorlari bor hali oldinda. Hurmatli obunachilar, hozirgi soliqlarni oldingiz. Endi sizga qo'chqorni yeriga kerak. Mana sizga o'sha qo'chqorni ham 2 oyda raza bemalol soliqda ishini bitiraveradigan yiriklari. Sohibjon, haqiqiy ikkinchi partiyamizga yirik qo'chqorlar. Yirik qo'chqorlar keldi aka. Xudo xolasa bu yilgi sezonga birinchi marta kelyapti qo'limga. Ya haqiqatan o'zini o'ta yiriklari aka. Mana o'zi qo'chqorligini isbotlab turibdi hurmatli obunachilar. So'z isboti bilan deydi-ku. Sohibjon, bularning yosh oyligi qanaqa? Yosh oyligi aka 7-8 oylik atrofida. 7-8 oylikka olsalaring bo'ladi hurmatli obunachilar. Hammasi yirik. Suyakli. Xudo xolasa hali yana rivojlanishda bo'ladi. Rosa o'sarman payti chiroyli sababini qilib bossangiz yana darch ketadigan variantlari. Sohibjon, bularni yerda minadingcha 75 plus minusda aka. 75 plus minusda hurmatli obunachilar. Buning ichida 80 ham bor. Lekin haliga chiqam kuymasin, kabob ham kuymasin deb 75 plus minus deyilyapti. Chunki eng pastlari ham buni 75 chiqadi. Shuni hisobini olib 75 plus minus deyilyapti. Sohibjon, bular 7 ishtisi. Nima? 7 ishti sog'lik salomatligiga bir hafta garantiyasi bor. Biz sinadik, yana sinab olishaveradi aka. Gap yo'q hurmatli obunachilar. Yiriklari kun issiq bo'lgani uchun qo'chqorlarimiz yurishi ko'ngildagidek bo'lmayapti. Lekin bular 100% sog'lom. 7 ishtisiga, sog'lik salomatligiga, ahtasiga, pichmasiga bir hafta kafolati bor. Hurmatli obunachilar, mana so'z isboti bilan bo'lish uchun bir qator o'lchovlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Ko'rinmay qoldi, o'tinglar boshqa. Endi qo'yam turmayapti. Meni metrga olishadimi deb. 75. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, bo'yiga tortishilmaydi aka. Bo'yiga tortishilmaydi, chunki bular ham qo'zi hisobida-da. Chunki hisobini chiqarib olish uchun aytiladi xolos. Narxlari ham qo'zin narxida bo'ladi hurmatli obunachilar. 5 million narx yo'q bugun. Yo'q aka, bunaqa narxlar. Gap yo'q hurmatli obunachilar. 7 ishtisiga bir hafta kafolati bor, sog'lik salomatligiga, ahtasiga, pichmasiga, cho'log'iga, gangiriboshiga. Sohibjon, nech pul qo'yamiz endi bularga? Hop aka. 4 million 300 ming so'mdan olishsa. 4 million 300 mingdan. Menga qarang, o'tadigan joyi bormi yo o'zlariga o'tasiz? O'zlariga optimga ozmoz o'tib beraman aka, tanlab olsa pul qo'shiladi. Alloh barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, 4 million 300 ming so'mdan mana sizga yerdan bilanlik 75 plusdagi qo'chqorlarda yiriklari. Akalar, bular mayda-chuda qo'chqor emas. Hurmatli obunachilar, biz imkon darajada videoni mukammal qilib, to'liq qilib olib berishga harakat qilyapmiz. Yana ham to'liqroq ma'lumotini Sohibjon ukamiz
Telegram, WhatsApp orqali beraveradilar. Bemalol aka, qiling bo'ladi. Bitta olmoqchimisiz, ikkita olmoqchimisiz, umuman o'ylanmang. Aloqaga chiqsangiz bo'laveradi. Chunki hammasini olishga har kimda ham imkoniyati bo'lmasligi mumkin. Sohibjon, xudo xolasa telefon qilsa bo'ldi, ish bitadi. Ishni bitiramiz aka. Qo'y olaman deb yaxshi niyatda telefon qilgan inson Xudo xolasa. Ha, bugun qo'yli bo'ladi aka. Gap yo'q, baraka toping. Dars sotamiz hamma. Yo'q, dastlabkasini qayergacha qilib beramiz? Samarqandgacha ketaveradi aka. Samarqandgacha, hurmatli obunachilar, vodiy bo'ylab Toshkent, Jizzax, Sirdaryo, Samarqandgacha besplatni bo'lib xonadoningizga kirib boradi, hurmatli obunachilar. Shu 4 million 300 ming so'mdan. Akalar, aytilgan gaplar muhim emas. Aytilgan gap muhim emas. Sohibjon, telefon qilsa magazin narxi emas. Yo'q, aka, ishni bitiramiz aka. Yaxshi gapirib, yarim puliga olishsin. Gap yo'q. Muomalada. Hurmatli obunachilar, hali shirin so'zga ilon inidan chiqadi deydi-ku, xuddi o'shanda ikki og'iz shirin so'z bilan yarim puliga oling. Xudo xolasa, akalar, qo'ydi narxi arzon bo'ldi. Bemalol telefon qilib xarid qilsangiz bo'ladi. Hurmatli obunachilar, o'zi ozgina, sozgina, puli yengil bo'lsin. Soni ham unaqa ko'p bo'lmasin degan obunachilar uchun bir qora qo'y topib qo'ydik. Bitta obunachini qo'ygan ekan, xudo xolasa. Soni nechta soatdan aka? Soni 14 ta aka bular. 14 bosh. Hurmatli obunachilar, ozgina, sozgina. Buni puli ham qulay, o'zi ham qulay. Xudo xolasa o'zi ham yuvosh qo'ylar. Haligi bolalaringiz boqqani chiqqanda ham qochib ketib, ish ko'rsatib, shataloq otib ketadigan qo'ylar emas. Sohibjon, bularda yosh o'yligi qanaqa? 5-6 oylik atrofida aka. 5-6 oylik karit qilsang bo'ladi, hurmatli obunachilar. Issiq bo'lyapti. O'shaning uchun qo'ylarimiz yurishi ozgina qiyin bo'lyapti, hurmatli obunachilar. Bizadan laykni bosib qo'yasizlar. Sohibjon, bularda 7 ishtilari sinovdan o'tganmi? Sinovdan o'tgan aka. Yana bir hafta kafolati bor, 7 ishda sog'lik salomatlik. Gap yo'q, hurmatli obunachilar, yana 7 ishtisiga bir hafta kafolatlari bor. 7 ishtilari sinovdan o'tgan, sog'lik salomatlari ham xudo xolasa zo'r. Akalar, buni puli muhim. Puli qulay bo'ladi. Akalar, hozir narxini eshitasiz, aloqaga chiqsangiz bo'laveradi. Sohibjon, nech pul qo'yamiz aka? Aka, bularni 14 tasini olishgan odamga xudo xolasa 3 million 800 ming so'mdan mana. 3 million 800 dan. Samarqandgacha dasturkasi. Alloh barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 3 million 800 ming so'mdan. Xudo xolasa suyakli, rosa rivojlanishda turgan, sizni yaxshi foydaga keltiradigan, yaxshi daromad qiladigan qo'zi, qo'chqorlar. Hammasi qo'chqor, hurmatli obunachilar. Akalar, ukalar, ichida zotga boqqani ham bor. Go'sht yo'nalishiga boqqani ham bor. Xudo xolasa sizni yaxshi daromadga keltiradigan qo'zi, qo'chqorlar. Hurmatli obunachilar, go'sht yo'nalishiga deganimiz sababi bu qo'ylarda oxiri hammasi pichoq bilan to'xtaydi. To'g'rimi sohibjon? Ha, oxiri qassob qo'lida bo'ladi. Qassob qo'lida bo'ladi aka. Chunki buni hisorini tozalari bular. Musulmonchilikda ham ko'rsatilgan. Buni o'sha vaqt soat kelganda hammasini ham bo'yniga pichoq tortiladi, halollab go'shtga so'yib olinadi. Shuning uchun bemalol aloqaga chiqsalar bo'ladi. Xudo xolasa 200 kilo deb va'da qilmaymiz. 100 kilodan o'tadi. Chiroyli sababini qilib bo'lsangiz 100 kilodan 150 kilogacha boradigan toza hisorilari. Hurmatli obunachilar, oldinda yo'l boshchisi bir dona sarig'i ham bor. Sarig'ining ishqibozlari bemalol aloqaga chiqsalar bo'ladi. Bir dona ham sotilaveradi. Sohibjon, bitta oladigan inson ham bemalol aloqaga chiqsa. Telefon qilishaversin aka. Ishni bitiramiz. Gap yo'q, baraka toping. Hurmatli obunachilar, umuman o'ylanmang. Qo'ylar sotiladi. Shunday telefon qilib ko'nglingiz jizdiganini xarid qilsangiz bo'ladi. Sog'liq olmoqchimisiz, qo'chqor olmoqchimisiz, umuman ikkilanib o'tirmang. Chunki kundan kunga narxlar qimmatlab boryapti. Sizni qo'lingizga o'tgandan keyin qimmatlaydi, narxlar o'zgaradi. Xudo xolasa siz ham yaxshi daromad qilasiz, hurmatli obunachilar. Videodan laykni bosib, videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Narxlar borgan sari tushib boryapti. Hurmatli obunachilar, zo'ridan zo'ri chiqdi, arzonidan arzoni chiqdi. Akalar, qo'y olmaydigan inson ham bugun qo'y oladi. Chunki narx juda ham qulay. Sohibjon aka, soni nechta? 20 bosh. 20 bosh. Nechta qo'chqor, nechta o'rg'ar? Hammasi qo'chqor aka. Hammasi qo'chqor, hurmatli obunachilar. Yemga tayyor, xudo xolasa, ozgina 100 gram, 200 gramdan qilib yemga tayyorlab, rejimga solsangiz bo'ldi. Rosa badanlari och bo'ladi. Badanini to'ldirish kerak. Hali bo'sh qopni to'ldirish kerak deymiz-ku, xuddi o'shanday buni to'ldirasiz. Xudo xolasa to'lgandan keyin haliga bir qop unni puli deydi-ku, xuddi o'shanday bitta katta qo'chqorning puli bo'ladi bular. Chunki bular katta qo'chqor bo'ladigan zotidan. Sohibjon aka, yosh o'yligi necha oylik? Yosh oylik aka, 5 oylik atrofida. 5 oylik qo'ylarmi? 5 oylik atrofida. Bir 6-7 oylik deb o'ylabman aka. Qo'ylar aka 65 plus minusga olasan aka. 65 plus minusga, hurmatli obunachilar. Yaxshilab e'tibor bering, hammasi suyakli, oyoq qo'li uzun. Dumbalari ham endi bitta ikkitasi kattaroq, lekin aksariyatining dumbasi raketa dumba, tik dumba ekan, hurmatli obunachilar. Aka, hammasi bo'larman narsa. Xudo xolasa. Yaxshi foyda sababini qilsin bo'ldi aka. Yaxshi foyda keltiradigan qo'chqorlar, hurmatli obunachilar. Olasiz, chiroyli sababini qilib boqasiz, sizni 2-3 oyda yaxshi daromadga keltiradi.
Sohibjon sonini 20 ta soni. yeb Yeb-ich, sog'lik salomatlikka bir hafta garantiyasi bor. Har doimgidek. Gap yo'q. Xotirjam sinab olishaveradi. Hurmatli obunachilar, Sohibjondan qo'y hal qilyapsizmi? Ikkilanmang. Yedish sizga sog'lik salomatligi, ahtasi pichmasa, yo'tali yangir boshi cho'log'iga bir hafta kafolat bo'ladi, hurmatli obunachilar. Ikkilamasdan bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Bir kunlik savdogar emas. Anchadan beri savdoning ichida bundan buyog'iga ham dalshi savdoda bo'ladi. O'shaning uchun bemalol ikkilamasdan aloqaga chiqing. Chunki muammosi bor qo'y sotmaydi. Agar mabodo Xudo ko'rsatmasin, muammo chiqadigan bo'lsa ham siraza javobini qiladigan insonlardan. Sohibjon dastlabkasini qayergacha qilib beramiz? Samarqandgacha ketaveradi aka. Samarqandgacha ketaveradi. Nech puldan? Buni akalarni hozirgi bundan bitta oldingi partiyani aka 3 million 800 ming so'mdan qo'ydikmi? Akalardan 300 ming so'mdan arzon. 3,5 million so'm. 3,5 million so'mdan tortaversin aka. Gap yo'q, baraka toping. Hurmatli obunachilar, 3 million 500 ming so'mdan akalar tez uspet qilib qoling, chunki soni 20 bosh ekan xolos. Xudo xolasa 35 millionga 10 tasi, 70 millionga 20 ta qo'y. Xudo xolasa yaxshi daromad keltiradigan, yaxshi foyda qiladigan qo'ziqo'chqorlar. Chiroyli sababini qilib boqing. Hammasini bosadigan bo'lsangiz, xayri bor albatta. Xayri sunnati bor aka. Magazin narxi emas. Telefon qilib aloqaga chiqing. Akalar 50 millionga olib qo'ying, yaxshi gap bilan, shirin so'z bilan. Akalar Xudo xolasa 2-3 oy sababini qilib bo'lsangiz 100 millionga sotasiz. Sizga teng barobar foyda keltiradigan qo'ziqo'chqorlar. Sohibjon buni bir dona olsa ham aloqaga chiqishaversin, ha? Chiqishaversin aka. Hallab olish ham shu narx qilaylik bu safar. Ketaveradi. Nabzingiz sinmas aka. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. 3,5 million so'mdan optimi ham tanlab olishga ham. Yuragingiz jizdiganni oyog'idan tortib oling. Hurmatli obunachilar, videoni boshi ham sog'lig'i bilan boshlandi. Mana sizga soliq bilan yakun topadi. Hurmatli obunachilar, sog'lig'ida soni kam, o'zi yosh, Xudo xolasa uzoq yil bolasini olib yuradigan yosh variantlari, oyog'idan o't chiqib turgan variantlari ekan, hurmatli obunachilar. Bittadan like bosib turasizlar. Hozir buni to'liq ma'lumotini Sohibjon bilan berib o'tamiz. Sohibjon soni nechta aka? 10 bosh aka. 10 dona. Hurmatli obunachilar, Xudo xolasa pensiyangizdan, oyligingizdan yiqqan pulga keladigan variantlari. Mahallangizni changitib yuraveradi, mana anaqa ariq bo'yida o'zini o'zi to'ydirib yuraveradigan variantlari. Hammasi urg'ochimi? Hammasi urg'och aka. Hammasi urg'och, hurmatli obunachilar. Jonivorlarni kiyib yotibdi. Haqiqiy. Orqa sohalari ham keng, qochishga, tug'ishga zo'r variantlari, hurmatli obunachilar. O, ikkitasi yo'qqa qochib ham ketdi. Mayli, hurmatli obunachilar. Xo'p, yosh oyligini necha oylikka beramiz? 4 oylikka turadi. 4 oylik plus minusga olsangiz bo'ladi, hurmatli obunachilar. Buni aka maslahatim bu yildan keyinga qo'chqor qo'shsa bo'lishaveradi. Gap yo'q, hurmatli obunachilar, yangi yilga borib qo'chqorni qo'shsangiz bo'laveradi. Akalar bular ham unaqa mayda-chuda qo'ylar emas. Yerdan balandligi 65 plus minusga olasiz. Xudo xolasa. Ha, Sohibjon. Ha, bemalol aka. Gap yo'q, yunga olib qo'yilgan tayyor xonadoningizga olib borasiz, boqib, siraza boqib ketsangiz bo'laveradi. Mana bunaqa farzandlaring kanikulda bekorchi bilaman. Shularni biznes yo'li bilan zaynat qilinglar, hurmatli obunachilar. Bekorchidan Xudo bezor, bekorchilikdan haligi yosh bolalarda baribir haligi fikr buzilishi bo'ladi-da. O'shaning uchun shunaqa biznes yo'li bilan band qilib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Sohibjon, bularni nech puldan qo'yamiz uka? 3 million 500 ming so'mdan yengil. 3 million 500 mingdan 35 millionga Samarqandgacha ketaveradi aka. Dastlabkasi ham besplat. Ha? Gol vaksinatsiya ham menda Alloh barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, ukol vaksinalari ham qilib jo'natiladi. Akalar, ukol vaksina qilinganmi, endi qilinadi? Endi qilib beriladi aka. Shuni ustida barakasi bo'lsa aka, chiroyli qilib video syomka qilib beraman, ukol vaksinalarni qilib mashinaga yuklab chiqarayotgandim. Gap yo'q, hurmatli obunachilar, mana ukol vaksinasini mashinaga yuklanayotganini ham video syomkasini qilib tashlab beriladigan, onlayn savdo qiladiganmiz. Agar tepasiga imkoniyat bo'lsa, kelib oling, chunki videoda katta ko'rinyapti, kichkina ko'rinyapti. Xudo xolasa bular o'sarman paytida, hurmatli obunachilar, o'zidan ko'payib yuraveradigan variantlari. Akalar, sog'liq qo'y qidiryapsiz, mana Sohibjonda ekan sog'liq qo'ylar. Akalar, hech qayerda yo'q desak, 100 boshga yaqinda Sohibjon qo'rasiga olib kelgan ekan. Bittadan like bosib, tez aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Sohibjon, bularda dastlabkasi hamma narsasi ichida 3,5 million so'mdan, 3 million 500 ming so'mdan aka. Gap yo'q, bugungi videomiz Xudo xolasa eng arzoni bo'ladi. Gap yo'q, hurmatli obunachilar, tashqaridagi qo'ylarni ko'rsatdik. Mana ichkariga ham qo'ylarimiz to'la, Xudo xolasa. Bemalol kesalaring bo'ladi. Akalar, ukalar, bugungi juma tongidagi syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Mana birinchi partiyaga chiqargan sog'liqlarimiz. Akalar, bular yirik, mayda-chuda emas. Bemalol aloqaga chiqinglar. Bular hammasi sotiladigan qo'ylar. Akalar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasiz. Kun davomida yana videolar qo'yib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmay kuzatib boringlar.